Biza hali ochilmadik. Hey, to'xtang! Ahmoq. Shu yergacha kelding, kelding, hech bo'lmasa ko'rishib ket. Labib. Beni bırakıp gitme bir yere. Gidersen unutursun. Rahmat eshitishimni kutib turgan bo'lsangiz, rahmat. Ketsangiz bo'ladi endi. Maylimi, man kofe ichgani kiruvdim. Taqdirni qarang, ishxonam ishxonangizni oldida ekanda. Taqdirimga yoki tasodif? Gidersen unutursun. Menga bitta kofe berib yuboring, iltimos. Bilaman. Lekin biza 5 minutdan keyin ochilamiz. Kutib turing. Havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez, gidilmez. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez. Aslında hiç gidilmez. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar. Sakın ha ki Siz meni ko'rish uchun har kuni ataylabdan kelyapsizmi? Har kun ertalab kelganimda qorovulim uxlab qolyapti. Judayam. Iltimos, menga bitta amerikano. Amerikano qolmagan. Unda kapuchino.